Valyuta bozorida yana harakat. Dollar kursi yana ko'tarildi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki 6 fevral holatiga ko'ra xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi samarali kurslarini belgiladi. Unga ko'ra, AQSh dollarining rasmiy kursi 13 so'm 71 tiyinga oshdi va 12 million 279 ming 948 so'mni tashkil etdi. Yevro ham o'sishdi. Yevropa valyutasi 16 so'm 20 tiyinga ko'tarilib, 14 million 508 ming 21 so'm etib belgilandi. Rossiya rubli ham biroz mustahkamlandi. Uning kursi 0 so'm 18 tiyinga oshdi va 159 ming 25 so'm bo'ldi. Xitoy yuan ham o'sdi. Uning qiymati 1 so'm 98 tiyinga ko'tarilib, 1768 ming 82 so'mni tashkil etdi. Xulosa qanday? Bozor tinch emas. Valyuta, oltin va kripto barchasi harakatda. Vaziyat kuzatilmoqda.